Assalomu alaykum, qadrli futbol muxlislari. Sevimli futbol kanali yana siz bilan birga. Kuni kecha internet tarmoqlarida quyidagicha bir xabar chiqdi. Nasaf klubi hakamlarni moddiy manfaatdor qilish yo'li bilan o'z tomoniga og'dirmoqchi bo'lgani uchun jarimaga tortilibdi. Hozir shu haqida va unga bildirilgan fikrlar haqida biroz to'xtalib o'taman. O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi tartib-intizom qo'mitasining navbatdagi yig'ilishi bo'lib o'tdi. Unga ko'ra, Nasaf professional futbol klubiga nisbatan intizomiy choralar qo'llanildi. Nasaf klubi vakili tomonidan klub manfaatini ko'zlab 2020-yil futbol mavsumida hakamlarni o'z tomoniga moddiy manfaatdor qilish evaziga og'dirishga uringani uchun O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi intizom kodeksining 5-chi moddasi 26-chi bandiga muvofiq futbol klubi 50 million so'm jarimaga tortildi. Mazkur qaror O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi tomonidan rasmiy tarzda e'lon qilingan kundan boshlab kuchga kiradi. Bu ma'lumot chiqqan zahoti ushbu ma'lumotga turli xil fikrlar bildirish boshlandi. Bu fikrlarning aksariyatida bu yolg'on bo'lmagan gap qilib ijobiy bo'lgani yo'q. Bundan boshqacha ham bo'lishi mumkin emas, chunki biz bilamizki, Nasaf jamoasi so'nggi yillarda O'zbekiston milliy terma jamoasiga 80-90% qismi o'sha O'zbekiston milliy terma jamoasida to'p surayotgan futbolchilarning aksariyat qismini aynan Nasaf futbol akademiyasida tarbiyalab bergan. Shu sababli raqib jamoa muxlislari ham hattoki oldingi paytlarda Nasafni azaliy dushmaniga aylangan raqib muxlislar ham Nasafni juda qattiq hurmat qilishadi. Shu fikrlardan bir fikr meni biroz e'tiborimni tortdi. Shuni o'qib beraman. Paxtakor muxlis sifatida bu qarorni o'ta ketgan pastkashlik va buning eng yuqori cho'qqisi sifatida qabul qilaman. Agar Nasaf kimgadir xalaqit berayotgan bo'lsa, chiqib ochiqchasiga gapirsin. Bunday provokatsion qarorlarni qabul qilib, muxlislar o'rtasida adovatni kuchaytirmasin. Agar hakamlar bilan bog'liq qing'irliklar bo'lsa, ularning 80% bizning paxtakor bilan bog'liq. Buni tan olishimiz kerak. Jazo berish kerak bo'lsa, ochiqchasiga hammaga, sotganga ham, sotib olganga ham berilsin. Hamma aybdorlar bir umr futboldan chetlashtirilsin. Bu jazoni o'tash davrida 3-4 yilga chempionatimiz to'xtatib turilsa ham rozimiz. Lekin faqat bir klubga, o'shanda ham hakamlar bilan mojaro deyarli kuzatilmaydigan klub jazolanishiga mutlaq qarshimiz. Futbolimizda eng haqqoniy, eng va shiddatli intrigani yaratib bergan jamoa shu Nasaf bo'ladi. Birovni pullari evaziga sun'iy kuchaytirilgan bunyodkor yoki lokomotiv emas, aynan qarshiliklar kuchayganda chempionatda haqiqiy intriga boshlangan edi. Shu intriga boshlanishi bilan xomiysi tortib olindi. Televizion kamerasi tortib olindi. Tarkibi tortib olindi. Endi shu ham yetmagandek, navbatdagi tuhmatmi? Bu qarorni kim chiqarayotgan bo'lsa ham, erkak bo'ling. Bitta yaxshi klubni sindirish evaziga paxtakor ham, milliy terma jamoamiz ham, chempionatimiz ham kuchayib qolmaydi. Bizga aksincha paxtakor Nasafdan 3-0, 4-0 hisobida mag'lubiyatga uchrab kelgan yaxshi edi. O'sha mag'lubiyatlardan keyin jamoa xulosa chiqarib, yanada kuchayish kerakligini tushunib borayotgan edi. Kuchli jamoalarimiz esa bizga Osiyo Chempionlar Ligasida ko'p ochkolar keltirishardi. Afsus, o'zimiz rivojlanishni xohlamaymiz. Juda ham e'tiborga molik fikrlar bildirilibdi. Qolganlarini o'qib berishga vaqt biroz kamlik qiladi. Shuning uchun eng yaxshi fikrini o'qib berdim. Bu fikrlar chempionat.az saytida bildirilgan. Siz bilasizki, o'sha chempionat.az saytida har bir maqolaning ostiga muxlislar o'z fikrini qoldirish huquqiga ega. O'ylaymizki, Nasaf jamoasiga bu ishlar
Nasaf jamoasini kelajakda sindirib qo'ymaydi degan umiddamiz. Bunga javoban Nasaf jamoasi bundan ham ko'proq yulduzli futbolchilarni yetkazib beradi degan umiddamiz. Ko'rishguncha salomat bo'ling.